Torttu mana shu sazanjonni. Jonim gör. Ay, mazza qilaman-da shunaqa joyiga. Ursin yana bitta. Ay jonim. Ana. Qiynamazdan tezroq o'ylaysiz-da. Temiryoqqa kelmoqchi bo'lganlarga mana o'rtada to'sh yo'qka. Suvdan ishingan tepa taraf. Ishingan foydasi musirlashmaydi. Qarmoqni gruzini любой joyga qo'ndirsa bo'ladi. Mana yo'q tashagan hon. Suv aralaridan sizib tushyapti faqat. Tepada suv zo'r вообще. Musor ham ancha kamayib qolibdi. Suv aralaridan tushyapti faqat. Hammaga assalomu alaykum. Hozir keldik mana joylashyapmiz asta-endi narsalarni joylab. 8 bo'lyapti ekan. Temiryoq tomondan ko'rib razvedka qilib sherlar. Jilovlanmagan joylarni topdik mana qidirib. Suv ancha loyqa, yomg'ir yoqqangami. Ha, yetasiz paxtaga ham. Ha, ovni boshlayapmiz, xudo xolasa. O'qirollar. Soat 12:30 bo'lyapti. Kechqurunda urib qoldi, uxlayotgandi. Tilaqqa urdi mana. Chiqarib hozir. Bog'loqqada. Qo'jon. Birinchi pochi bu kechqurun. Ertalabki pochinni o'shtiga yo'qdi o'lasa. Ya, protifga tortibdi-ku.
Uribdimi o'zi buni? Ha. O. Hozir ko'ramiz oqsin chamonlarini. O'zi yetib keldi-ku, shunday ko'tarib. Ha, no, kattaga o'xshamaydi-ku. Tayland taqatsaydi. Nariga ilashtirib tashlagan. Ha. Nariga tushganmiz. Chuvalcha qo'ymay turuvding bu yerlarga? Bizga qo'ydimda. Bir-biriga ulab tashlagan nari qarmoqni. Yaxshi. Shurganali o'tin tozalab bo'ldi, endi baliq tushishni boshlayapti. Qarmoqni urdi nima bo'ladir. İkinci pokilovka bu. Sazan. Hayata. Ko'rinak sanga shunday olib kelaman patsakka. Ana shuni ichiga tiqib olasan-da o'zing olib kel. Otamek to'ta tushib olamek. Ko'rding? Patsak tashiga tiqib olasan olib kel. Shoshma. Halladdi. Katta ekan. Salim. 5 minut o'rnibdi shunday. Tushdimi? Kattami? Mana 3-chi pokilovka ekan. Нормальный ekan-ku. Tipga yo'q. Halada tipmaymiz. Davay. Voy. O'zimni. Anani qaradi. O'gaydan keyin chiqib ketganini qaradi. Нормальный ekan. Qanqillatdi o'sha yerda o'tirgan joyimda Eshitildimi? Eshitildimi senga? Xohlayotgandim-mi? Bilmayman, cho'g'ib ketsan qarab. Kesa. Friksiyonda olmaganda pultonka oxirigacha chiqarib tashlagan. Kala ko'lchiklar tushirib tashlagan. Narisi qanday, kattami yo'q? Yo'q, kakashka bir. Bo'y san shularganingdan sal kichikroq. Yaxshi. Dispatsak chiqarib oldi. Yaxshi, aytdim-ku senga. Endi bersam normallarini berardim. Endi bo'ya gritchalar tarqab ketdi-da. Ya. Biz qolamiz bugun. Siz ketasiz bugun. Ko'targanmi? Bor. Bismillah. Jamolarni qarang, tarpida bo'yotdi-ku. Suv skimalarini yiqitga tarpida bo'yotdi. Chiroyliligini qaraman. Davom etamiz. Havamiz yaxshi ketyapti hozir. 3 ta pokilovka sazan, bitta laqqa bo'ldi. 4 ta bo'ldi opishiga. Mana shu paslar yaxshi ishlab kelganda qolgan qarmoqda. Suv O'tkazapara mashallah. Yaxshi ishladi. suv ko'paygan hisobga zo'r bo'lyapti-da. Ana hozir tushgan sazan tortamiz, ha.
1,5 kilolar chiqsa kerak deb. Masalan, qanchaga chiqadi o'ylaysan? 1 kilo 600 chaman. 1,5 kilo deb taxmin. Kuch bermayapti. Shu tomog'ini tagidan tiqqin. Mana yerdan desam jabrasida. Ha, shu zabrasini tagidan. Ha? O'yla 1 kilo 530 точно chamalasa. 1 kilo 530 gram. Yaxshi, 1,5 kilo. O'y, bilan 2 kilo bo'l. 2 kilo sezdan shularni bir deganlar. Ana askarchalar turibdi stoykada. Hozir yana ikkita so'yga ketaversam bo'laman. Plan bajarildi dedi. Tushib ketmasan uni, Ziydan. Ha? Tishi o'sha o'tlar qamishlarni tay. Mana qattiq to'po. Telefon. Buni da bo'yitgan. Ha. Chizga kirdi. Voy, shalbirlar keladi ichida. Pakilovka bo'ldi mana. 4 marta sazan jo'nna. To'rt jo'nim ko'rgur. Ay, mazza qilaman-da shunaqa joyiga. Hozir chiqarib olaymi, sherik yo'q deyin. Aka, mani o'ling deyapti. Katta ustani, katta trofeyi. Obaydan keyingi mana. Bu yerdan keyin orqasidan sira Chiqargan o'lalmadi, tort tashlagan aka, uzoqda qarmoqdi. Necha kilo berasing, tortmask? 2,5 chiqadi-yu, simizga o'xshaydi. 2,5 kiloga boradi. Ana bismillah. Barakasi bersin. 2,5 kilolar bor. Bu 2 kilo. 2 kiloga. Ha, barakasini yuramiz. Taroziga sho'ma. 2 kilodan ancha ziyod bo'lishi kerak. 2 kilolik sazan ushlaganmiz shunaqa. Chunki bu yoqni 1,5 kilolikdan kattada. Ha, shu 2 kilo ekan. 2 kilo ekanda, to'shni. Kattada sazan ekan, qara. Semiz. Sadokni to'ldirib turibdi-da. Undan keyin sig'may qoldik. Qani buni ko'tarsang deydi. Ana bismillah. Voch. Jangal soyachasida. Ha, bo'lmashet bo'lar ekan so'zma. Ana. Tarixga muhrlab qo'yaylik. 2 kilolik sazan, 6-mi pakilovka. Mayda sazan kam beryapti, normalniy sazanlar beryapti faqat 2 kilo, 1,5 kilo. Kattaretta. Qaragasin bersin. Shunday. Davom etamiz. Oxirida hammasini bitta qolamiz keyin. Xudo xolasa. O'ntaga tortgan jo'ni bor. Ha, bir kilodan arbiyasi bor. Timol suda pichsa kichikroq ham qo'ymaydi. 1 kilolar. O'lasan o'zi? Oo. Ko'ngling sezgan ekan-da. Ha. Tort tashlaganda liska ancha chiqib tashlaganda. Yaxshi, ha, joycha. Bu trafiy bo'lgan joyingda. Ha, laviyatda Mana yerdan qara, gulchasini chiqarib tashlabdi-ku. chiqib tashladi. Mana yerdan ilgan ko'rchoq, qara, mana yerdan yirtib tashlaganda keyin. Boshqa Bu yoqdan keyin yo'lida. keyin bu yoqdan ham qo'ygan. Tikib tashlabdi-da. Gap yo'q. Ha, nima deysiz?
zo'r ovlagilaylar. Tezaldi. Ha, chiroyli kadrlar ololmayapman-da, yo'q bo'lib qolyapsan-da. Trofey sazallar urgan payt. Ketayotgan paytda urganmi, urmaganmi? Yo'q. Demak, hozir yurtdi-da. Shunday chalaman, shu chiroyli bir kadrcha olaylik deyman, trofey urgan payt. Past o'pishishlarmi? Chiqarib oldim mana. Amallar o'zim haqqa tortdim. Ikkinchi trofey bu. Rezinka yaxshi ko'rar ekanda bular. Zagadishga o'rtashadi shunday pastga. Ko'pmi? O'zi joylab borakan. Nima qo'ygan zagadishga? Ko'targan mana. Rezinka qo'ygan. Kimdir aradan kelgan. O'tilashyaptimi zagadishkasiga? Trofey, uchinchi trofey bu. Ha, bir yarim kilo ziyod bu. Biz tortamizda ilk sezon ekan. Shum. Dor bo'libdi. Oh. Mashina ilgan ekanimda o'zi ham. Friksiyon bo'shatmagan ekanman. Yo'q. Qanqillatib o'rgandim. Eshitmamda keyin 3 million degan maydaroq edi. Qarasam, qamishtaga tiqib tashlabdi. Ziyilab yuribdi ekanda. Aniq ziyidan olyapti. O'rtadan emas. Yaxshi, davom etamiz. Hozir chiqargan tozanimiz. 1 kilo 600. Yaxshi. Abi 2 kilo, 1 kilo 600. Sanki tortmadi ya. 1,5 kilo chiqdi. 1,5 kilo chiqdi. Bu uzun ekan, qara. Bir kesadi. Ayağım bana tipmacım. Tipma. Bağladı tipma. Chiroyli yana qaraman. Aytat. Mana chiqarmoqchim qo'lida bitta tozalanmay. Shuni tozalasam tamom. Mana pakilovka, uli pakilovka. Online friksiyon vijillat vardı-ku. Ursin yana bitta. Ay jonim. Qara. Tezroq o'ylaysiz-da. O, shunday joyga kiradi. Syomkaga chiqsin. Syomkaga chiqib qochmasa buniki ya. Qochmaydi, ha, qochadi. Nasib qilgan bo'lsa, qoladi. Qani? Kadrda oling ham. Chekada turgan shunisi mazda, bilasan? Ha. Qanqillatganni qarab. Oo. Shularga kirayotgan sazan shu bo'ladi-yu. Tak. Yurgan. Ha, shuna sayyoz tashlab qo'ygan masalan, ha? Arada yapıyor. Ayaklar su ekan. Sal noboproq ekan-da, joy. Suv ko'tarilib ketdimi? Suv ko'tarib ketdi-da. Ehtiyot bo'l, tushib ketmadimi? Suv ko'tarib ketdi. Oh, normalniy narsa aka. Sani ham qo'shib o'kir ketaman dedi-ku. Maydama.
kilo ziyod, bir yarim kilo. Kilo. 2 kilo bo'ru. Kiyib qo'ldimi o'zi? Ayağım kaydı. Nasıl? Bo'lalasam? Hayır, ne böyle? Aa, normal yani. Burada? Ha, o'zi Damaski. Oz birmi? Ne kaç kilo mu oluyor? Ha. Boshqa ya. Tavzaqda uçtuk mu? Ha? Tavzaqda uçtuk. Qolgan joydan davom etamiz. Abi gördün. Vurun ettin. Ha, oh. Dumidan. Dumunu var. Şapalar alıydın onu. Ay canım böyle. Bir bak kapat bekle. Dur. Bundan. Safari nihoyasiga yetdi. Bundan var bu. Tushamıyor pastga. Urdu yanıp da kalma. Urdu nari bittiğini. Ha sen kalma oynuyor. Chiqarib olaylik sanki. Meniki maydaro. Ha balık yürümeye yürüdüm onu. Onu söyle. Qanqillatyapti-ku. Ya yine bak güzel can. Chaq. Vay valla koya çıktı. Çıkarıp al. Şiiri ketip qoluvdi. Bir amallab chiqarib al. He, bor ekanmi? Maydami? Qani hobeylar ketdimi? Shunchami 4-sini o'tib yuborsin. Mayda sazancham. Normalniy haqillatdi. O'sha aytibdi. Chiqarib oldim, az o'zim mana. Trafe. Ilgan joyini qara, yomon urdi-hamda o'zi qanmoq buku bordi-ku. Buni qarasan. Oyoq tegitmasin. Oyoq tegmasin. Oyoqdagi suv olganda ancha. Rezinga qara chiqarib tashlagan bunaqa. Aql qil, chaqirsa yugurib o'tdi. Ha, qara ilgan joychasi. Mashina ham ilgan ekanda o'zi. Qattiq jo'chasidan. Obeyde bo'la. Ha, bu 1,5 kilolik sazanning. Yandan katta bu. 2 kiloga yaqinda mana shu 450 da. 2 kilo chiqmay. 2 kilo 850 kilo. Dumcha qara, alurang ketgan. Rangini qarama, chiroyli bo'lib ketgan. Urduda var, qara hal bor. Urduda deyman, hal bor kun botguncha. Sazan. Ancha zerikib ham qoluvdi-da. Ha, ancha bulutga tushmaganga zeriktirib qo'ydi. Bir kilo, 2 kiloga bo'lmas ekan u. Tarozi Zaryad tashlab yuboring. Shuna batareykacha bo'lmasmidi sanda? yo'qda, fanarkamda bordi. Yo'qda fanarka. Baliq yurdi-da bir kechga qo'zg'atdi. Tarozini to'rtalmas ekanmiz, emasa qolgan baliqlarni opsh hammasini. Batareya artib Ha, bo'pti-da. Ha, bo'ldi, ishlamayotgan so'qoq. Shunda tarozi. Shu charchab o'rgan.
Mana Shiriyning natijasi. Shiriy endi uyga ravona bo'lmoqda. Qani nima o'sashmi, to'pakmi? Bilmayman, u sachmi nima deydi? Turkiston mo'ylovi deydi. Ha, mana endi otib yuboring mana. Qo'yib yuboring. Ha, o'sash ketdi. Ha, sazallar. Shiriy natijasi men o'zimnikini endi xudo o'zi kechga syomka qilaman. Janjal qilmaydi, janjal. 2026-yil 3-4 kungi natijalar. 3-4 iyul. Mana davom. Shu natijalar bo'ldi. 3-4-iyul. Shiriy ketdi uyga. Keyingi natija bilan. Trofeylar bor 4 ta. Hatta laqqacha ham tushdi kechqurun. Shunaqa natija bo'ldi. 20 kilo ziyod bo'lsa kerak, chama-chama. Oldi laqqacha balachasi bo'lib qoldi.
Sazala. Bitdan keyin Sazala jam bo'lib qolgan, nima tegmayapti. Kecha ham xuddi shunday bo'ldi. 7:30lardan qimillashni boshladi. Natijalar shu hobiya. Yana bitta urib qolsa video qilaman. Mana masdagi g'am yemasa shu bilan. Videoga like bosib qo'llab-quvvatlaganlaringiz uchun hammaga katta rahmat. Yangi videolar xudo xolasa chiqadi yana. Natijalar bo'lib tursa video qo'yamiz yana.